Barchaga assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib, videoga like bosishni unutmang va izohlarda o'z fikringizni qoldirishingizni so'rab qolamiz do'stlar. Xo'p, do'stlar, bu galgi videorolikimizda sizlar bilan ikkita dasturni ko'rib chiqamiz. Bu dasturlarimiz nomi bir xil, ko'rib turganingizdek ishlashi boshqa xolos. Bundan oldingi videorolikimizda mana shu o'rdak haqida qisqacha ma'lumot berib ketgan edik. Bunda qanday o'ynalishini hozir to'liq tushuntirib beramiz. Xo'sh do'stlar, sinka orqali o'tganingizda sizda ham ro'yxatdan o'tish chiqadi. O'zi Google orqali ro'yxatdan o'tasiz. Iloji boricha NASA Wallet orqali email pochtalaring ulangan bo'lsa, o'sha orqali o'tinglar ro'yxatdan do'stlar. Pul chiqarishda muammo bo'lmaydi. Hop, pul chiqarishimiz do'stlar, yuqoridagi balansga bosamiz. Bizda bir nechta bo'limlari bor. NASA Wallet'da mana shu yerdan yuklab olishingiz mumkin. Xo'sh do'stlar, hop, NASA Walletga chiqarish mumkin. Solana, Binance va Polygonga chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Hop, Binance Smart Chainga chiqarishimiz mumkin. Minimal summa 0.01 RLT 0.1 sentga to'g'ri keladi bu do'stlar. Xohlasangiz NASA Walletga shuni bosasiz. Email adresingiz kiritilgan bo'ladi o'zi avtomatik tarzda. Отправить tugmasini bossangiz o'zi avtomatik tarzda to'lab beriladi. Hop, mana bu avtoklikerni nimaga qo'yib qo'yganligimiz sababini hozir tushuntirib o'taman. Bizga har 3 soatda 1000 energiya kerak bo'ladi do'stlar. 1000 energiyani biz qanday olishimiz mumkin? Mana o'rdakchani ustiga bossak bizga energiya beradi. Bu energiyani do'stlar biz mana shu mayningga ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Har bitta mayningimiz energiyasi 1300 energiya ketadi do'stlar mayningga sarflashga do'stlar. Xo'p, bu Notcoinga o'xshab shuni ekranga urib turish kerak, buni to'xtamay. Xohlasangiz avtokliker qo'yib ham ishlatsangiz bo'ladi. Bu boshqa bo'limlarini mana bu yerdan menyu bo'limidan topib olishingiz mumkin. Xo'sh do'stlar, ключ qo'yishingiz mumkin, referral ссылкani mana bu yerdan olishingiz mumkin bo'ladi. Referral ссылкani mana shu yerdan olishingiz mumkin do'stlar. Hop, asosiy bo'lim shu. Hop, keyingi dasturni ko'rib chiqamiz. Bu ham xuddi shunday bir xil. Uchala dasturni, ikkala dasturni ham o'rnatib qo'ysangiz hisobingizga tushib boraveradi do'stlar. Bunda ham mana bu o'rtadagini bosib tursangiz mana shu tarzda ishlab turaverar ekan do'stlar. Bu bizga energiya ishlab beradi. Va qancha ko'p yoniq tursa bu shuncha ko'p energiya yig'adi. Забрать roh tugmasini bosamiz. Начать бесплатный bosamiz do'stlar. Hop, buni bosamiz. Biz reklama chiqadi bizga. Hop, reklamani ko'rib bo'ldik do'stlar. Hop, bizda 11 ta energiya bor ekan. Buni bosib turganingiz sari o'zi avtomatik tarzda ishlayveradi. Birga borgandan so'ng bizga bitta energiya qo'shiladi do'stlar. Hop, pastda turli bo'lim o'yinlari ham bor. Bu o'yinlarni o'ynab ham ishlasak bo'ladi. Admin bo'limi bor ekan. Hop, o'rtada paketlari ham bor ekan do'stlar. Shu Shu paketlarni sotib olib ham ishlasangiz bo'ladi do'stlar. Hop, 12 oygacha, 1 oygacha 20 boost x 20 barobar tez ishlaydi, 15 barobari $4.46 ekan. Hop, buning uchun bizga добавить karta kerak bo'ladi, Visa karta kerak bo'ladi. Hop, keyingi bo'limimiz asosiy bo'lim. Bu yerdan настройкаlarni to'g'rilashingiz mumkin. Hop, pul chiqarish bo'limimiz ham bunda ham bir xil. Barchasi oldingi dasturga o'xshab bir xil do'stlar. Hop, mana shunday turish kerak ekan bu. O'chib qolmasligi kerak. Hop, bu dasturimiz ham 100% to'lovda do'stlar. Barcha dastur manzillari kommentariyada bo'ladi. Hop, Erin Firma dasturimiz ham bor. Bu dastur orqali biz megabaytlarni sarflagan holda pul ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ro'yxatdan o'tish juda ham oson do'stlar. Google orqali ro'yxatdan o'tishimiz mumkin, Google akkaunt orqali. Hop, Payment bo'limidan do'stlar biz pulimizni chiqarib olsak bo'ladi. Hop, kripto orqali ham chiqarishimiz mumkin. PayPalga chiqarishimiz mumkin ekan. Gift kartka bizda yo'q. Minimal summa $15 ekan. Hop, USDT TRC $21. Matic USDT TRC 20 ga $3 ekan do'stlar. Hop do'stlar, buni shunchaki o'rnatasiz. Internetingiz yonib turgan paytda o'zi avtomatik tarzda ishlayveradi do'stlar. Hop, dastur manzillari kommentariyada bo'ladi. O'tib bemalol foydalanishlaring mumkin. Barchalaringga rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha kanalga obuna bo'lib, Telegram guruhimizga ham qo'shilib qo'yishingizni so'rab qolamiz.